Assalomu alaykum. 2012 yil. Nyu-Yorkdagi Carnegie Hall. O'zbek mumtoz musiqasiga bag'ishlangan tadbir. Tadbirda hofizlar va sozandalar shoshmaqomning turli bo'limlari va Turg'un Alimatov repertuaridan qo'shiqlar ijro etishdi. Konsertdan so'ng O'zbek mumtoz musiqasining yorqin yulduzi Turg'un Alimatovning 90 yilligiga bag'ishlab Shoshmaqom 21-asrda nomli xalqaro anjuman o'tkazildi. Bugun sog'inganimiz O'zbekiston xalq artisti, ustoz san'atkor, sozanda, pedagog, bastakor, professor Turg'un Alimatov. Hislardan yaralgan bir nafis olam bag'rida mezondan yengilman hozir ko'z yoshdan tiniqroq bargdagi shabnam nafasdek uzilar tuproqdan hovur hokimi mutlaqdir bunda faqat qalb tanamda qon emas Yugurmoqdan nur Salqin shabbodadek Hayol allalar Sharshara boshida Qushlar chug'uri Oy ham sehrlanmish terak uchida Yulduzlar ochmoqda Osmon tilsimin Vujudimni olar otash ichiga Barmoqlar titratgan Şu nozik simlar Hokimi mutlaqdir Bunda faqat qalb Turg'un Alimatov 1922 yil 20 yanvarda Toshkent viloyatida dunyoga kelgan Otadan 6 yoshda erta yetim qolgan qahramonimiz maktab binosida yashagan 1937-1940 yillar Toshkent pedagogika instituti qoshidagi musiqa to'garagiga qatnashib tanbur, g'ijjak chalishni o'rganadi va o'ziga xos uslubni yaratadi Professional icra uslublarını Mulla Toychi Hofiz, Shobarat ve Nabi tamburchilardan o'rgangan. Faoliyatini 1940 yil yosh tomoshabinlar teatridan boshlagan bo'lsa, 2. Jahon urushi boshlangach frontga jo'nab ketadi. İnsan ruhi azobdan yashaydi. Ruhi azob, misol uchun qopqoq oshqozonga borsa Bir tur saatli, bir saatli nefte keyin tam ovqatdan chiqadi. Ruhi azob bu yurakka boradi. İnsan yurak bilan yashaydi. A yurakka nima kerak? Yaxshi ovozlar kerak, yaxshi so'zlar kerak, yaxshi ashulalar, yaxshi musiqalar kerak. Ana o'shani dorisi bizani san'atimiz bo'ladi. 1943 yil Mardonavor jangdan so'ng oyog'idan yaralanadi. Sibirga yuboriladi avval, so'ng Toshkentga qaytariladi. Davolanish chog'ida Muqimiy nomli musiqali drama teatri tanlov e'lon qiladi. Tanlovdan muvaffaqiyatli o'tib, ansamblga ishga olinadi. 1947 yildan boshlab O'zbekiston radiosi qoshidagi Xalq cholg'u orkestrida faoliyatini boshlaydi. So'ng Yunus Rajabiy bilan hamkorlikda ishlay boshlaydi. Ustoz san'atkor Professor Turg'un Alimatovning pedagoglik faoliyati alohida diqqatga sazovor. Nafis narsalarni ijro etishda, muhabbatni ijro etishda, ayriliqlarni tasvir etishda, tasavvur etishda, ko'ngillarni eng nozik yerlaridagi gap bilan ifoda etib bo'lmaydigan narsalarni ifoda etishda,
nazik sazlarımızdan bittesi dutar, bittesi tambur. Bular hammasi nolali narsalarni ifoda etishda boshqa ovozlik asboblarimizdan ustun turadi. Yashil, rahmat. Hozir biz ijodkorlar bilan birgalikda kadr ortidagi ko'pchilik tomoshabinlarni yodiga ustoz san'atkorimiz Turg'un Almatov keldilar. Mana shu kuyni eshitganimizda Sarahvor buzruk kuyidan ijro etdingiz. Xush kelibsizlar. Bugun biz sozanda pedagog, bastakor, professor, O'zbekiston xalq artisti, buyuk xizmatlari uchun ordeni sohibi, ustoz san'atkor Turg'un Almatov haqlarida suhbatlashish uchun bir guruh mehmonlar taklif qilganmiz. Alisher va Valisher Almatovlar, Otabek Abdurashidov. Xush kelibsizlar. Sizlarni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Familiyangizdan ayon, Alisher aka, Valisher aka, siz buyuk san'atkorning farzandlari, o'g'illarisiz. Otabekjon, aytdingiz, sizlarni shogirdingiz. Otamizni navara shogirdlari desa ham to'g'ri keladi. To'g'ri. Navara shogirdlari. Demak, Turg'un Almatovni nabira shogirdlari. Biz mana shu studiyada, boshqa studiyalarda, ko'rsatuvlarda buyuk san'atkorimizni professional jihatlari haqida juda ko'p suhbatlashganmiz. Bastakor sifatida, pedagog, professor, musiqashunos sifatida. Bugun mana sizlar kelganingizdan foydalanib, ularni qanday ota bo'lganliklari va hayot davomida qanday ijod qilganlarini bugun sizlardan bilib olamiz. Hozir suhbatimiz avvalida bildikki, sozanda bo'lsangizlarda, lekin aynan shu sohaga o'qimagansizlar. Sohangiz mutlaqo boshqa. Mumtoz musiqa asarlarini joyiga qo'yib ijro etyapsizlar. Bu qondan o'tganmi, otadan o'tganmi? Alisher aka, Valisher aka. Shunda insonning oilasida bo'lgandan keyin musiqaga aloqador bo'lmaslikning iloji yo'q edi. Oilaviy muhit albatta ta'sir bo'lgan bizani musiqachi ham bo'lib shakllanishimizga. To'g'ri, biz buni kasb qilmadik, bu sohada o'qimadik, lekin otamizning ijrolarini nafaqat oyna jahon yo radioda yo plastinkada uyda ham eshitardik-da. Mana men bitta narsani aytishim mumkin, mana shu kichkinaligimda SS bilaman. Tuzalariga boshimni qo'yib yotar ekanman, dutor chalganlarida deb o'shanda uxlab qolar ekan, keyin odamlar hayot qizar ekanlar. Eslayman, ertalab uyg'onishimda tambur ovozimga uyg'onardim. Endi o'shanaqa muhitda shakllandik, men ham, mana ukalarim ham, opalarim ham. Shuning uchun qaysi kasbda bo'lishini qatingizda bizlar farzandlar hammamiz hamma asablarni odamlar ijro etgan sozlarini egalladik. Onangiz ham san'atga aloqador bo'lgan ekanlar. Keyinchalik uy bekasi bo'lsalar ham. Onamda ham musiqaga yaqin bo'lganlar, biroz bu ishda ishlaganlar ham, keyinchalik oilamdan bo'lib ketganlar, bola chaqani tanlagan, oilani tanlaganlar. Biz hammamiz shu onamdan allalari bilan, otamlarni sozlari bilan tarbiyalanganmiz-da. Yaxshi. Allani eshitib uxlardik. Haligacha ovozlari yodimda turadi, quloqimda turadi. Sozchin otamlar onamlar o'tib ketganlaridan keyin ham otamlar dutorni kecha soat 11 gacha, 11 yarimgacha chalib o'tirardilar. Shu to'g'ri o'sha o'tkunlaricha shu dutorni qo'ymaganlar. Shu dutorni ko'p chalib o'tirardilar, kechki payt o'zlari qolardilar deb. Endi sizlar kirib turinglar deb, dam olinglar deb, ular chalib o'tirardilar.
Haligacha o'sha ovoz, o'sha holat ko'z oldingizdan ketmaydi. Endi ketmaydi ham, umr oxirigacha bu narsa qoladi. Nafaqat ko'z oldingizda, balki xotirangizda, qo'llaringizning xotirasida ham qolgan. O'sha o'zi ovozi chanib turgan narsa quloqda qolib ketganda bu narsa. Bu an'ana hozir sizni farzandlaringizda davom etyaptimi? Siz ularga ham chalib berasiz, ular ham boshqa sohani tanlagan bo'lsalarda, soz bilan birga katta bo'lishyaptimi? Ular soz chalishmaydi, lekin shu sozni eshitib katta bo'lishyapti hammalari. İkinci yıl New York'taki Carnegie Hall'da Shoshmaqom 21. asırda nomli xalqaro anjuman doirasida Turg'un Almatovga bağışlangan O'zbek mumtoz musiqasining yorqin yulduzi deb albatta ta'kidlangan Amerika Qo'shma Shtatlarida va bir necha soat Turg'un Almatovga bağışlangan tadbir bo'lib o'tdi. Mana shu tadbir bir necha kun. Hattoki qarang, bir necha kun bo'lib o'tdi. Mana shu tadbirda o'sha Carnegie Hall'da shu bugun tadbirdan tashqari keyin ilmiy konferensiyalar bo'ldi. Qolaversa, anaqa televideniyalarga intervyular boshqalar bo'ldi. Va shu doirasida o'sha uchrashuvlar, har xil uchrashuvlar bo'ldi. Turg'un Almatovni o'zbek mumtoz musiqasiga qoldirgan meroslari ulkan. Mana o'shanda qandaydir o'zingiz uchun yangiliklar oldingizmi va o'zbek tomoshabiniga yetkazishimiz kerak bo'lgan hali xazina ko'pmi bu borada? Mana odam ulfatlarida har xil kasbdagi odamlar bor edi. Qurilishda oddiy anaqa ishchi bo'lib ishlayotgan odam ham bor edi, qassob ham bor edi, olim odam ham bor edi. Lekin musiqa ishida bular hammasi bir xil edi. Bir xil edi, baho berishdan bir xil edi. Ularni omadlari chunki ularni shunaqa muxlislari bo'ldi. Ular aytardilarki, mana shu muxlislarim tufayli menda o'sish bo'lgan deb aytardilar. Mumtoz musiqaning falsafasi bor deyapsiz. Demak, uni ijrochisi ham faylasufga yaqin bo'ladi. Birinchidan, bular o'zlari tabiatdan nihoyatda mas'uliyatli inson edilar, mas'uliyatli shaxs edilar. O'sha bir o'quvchilar bilan va'dalashsalar, bizni navaralari tengi bo'lamdan bir va'dalashsam o'sha etilgan vaqtdan 10 minut oldin tayyor bo'lib turardilar. Menga ham ko'p shuni aytardilarki, mana shu bir odam va'dalashgan iloji borcha sal oldinroq tayyor bo'lib turinglar deb gapirardilar. Ya'ni o'shanga shunday mas'uliyat bilan qarardilar. Endi konsertlarga albatta o'sha men ko'pincha misol keltirib aytaman, shu Parijdagi konsertimiz ikkalamiz endi borganmiz. Shunda o'sha bizani tashkil qilganlar ana qilib ertaga bo'lmasam palon paytga palon restoranga pusar restoranga ertaga umuman menga ko'rinmaylar dedilar. Menga ko'rinmaylar dedilar. Yo'q anaqa konsertga boshlab yo'q unga dedilar Alisher o'zi olib boradi yo'lni biladi biz piyoda boramiz dedilar. De keyin aytdilarki biz dedilar bu restoranga o'tirib ovqat yeb palon joyga shart emas. Aslida anaqaga konsertga sal qorin ochiroq bo'lib borgani yaxshi bo'ladi dedilar. Suhbat davomida ular ikkala o'zi gaplashib, biz bir-birimizdan ruh xuzani ham sozlar ekanmiz. Bilmanga bir voqealarni gapirib berardilar. Men eshituvchiman. Go'yoki ular muzika cho'lati eshituvchiga ilhomlangandek, ular ham o'sha olamlarga kirar ekanlar, demani ham o'sha o'zlarini o'sha olamlarga olib kirardilar. Hozir bizga yana bir kuy chalib bersangiz va kuyni falsafasi haqida ham aytib berasiz keyin. Thank you.
juda mashhur kuy Nasriy Segoh o'tgan asr 50-chi yillarida uni qo'shg'am qilib yetish rasm bo'ldi. Masalan, Nasriy Segohga o'sha Ogahini o'sha bir g'azalini qo'yib ijro qilishgan. Uni aka-uka Sofxonovlar 1950-chi yillarda shuni yozdirishgan, shuni ashula qilib. Shundan keyin shuni ashula qilib yetish ham bo'lgan. Musiqa bilan shug'ullanish uchun inson qay darajada bo'lishi kerak? Shular haqida ham gapirganmilar? Fransiya milliy televiziyasidan kelib, ularda intervyu olishadigan bo'ldi. De intervyu olishda deyibdiki, tarjima orqali endi unaqa bo'lar. Sizni o'zingiz haqingizda gapirib bering, qancha necha soat gapirsangiz shu gapiring, mana kameralar o'rnatilgan boshqa. Endi gapirib berdilar, ancha bir yarim soat endi gapirdilar. Gapirib bo'lganlardan keyin bo'ldi dedilar. Dedilar o'sha jurnalist, o'sha rejissyor, jurnalist o'sha aytdiki, sizni hozirda gapirib berdingiz, hayotingizda faqat xursandchilik va anaqa omad ichida yurgan odamdek ta'rifladingiz. Siz eshigan odamdi. Siz juda ko'p qiyinchiliklarni ko'rgan ekansiz-ku, ko'p narsani ko'rgan ekansiz. Dedilar, kulib qaradilar, aytdilarki, u o'tib ketdi dedilar, hozir yo'q dedilar. Hozirgisi hisob dedilar. Mana hozirdilar, mana sizlarni xursand bo'lib o'tiribman. Undan tashqari kelajakda bundan ham ko'ra xursand bo'lishlikni shu umid qilib o'tiribman. Shuning uchun bu bir nima bo'lganmisi, o'tib ketgan narsa hozir yo'q dedilar. Shunda o'sha Tomas jurnalist aytdiki, bir pas sizga tikilib turing dedi. Sizdan faqat pozitiv anaqa energiya olar ekan deb mashaqqat deb qilgan edi. Otabek, siz ham qatorda o'tiribsiz. Turg'un Alimatovning nabiralari qatoridasiz. Lekin hujjatlar bo'yicha bu xonadonga, oilaga aloqangiz yo'q. Lekin Alisher aka sizni bu oila a'zosi Otabek ham deb tanishtirdilar. 2013-yil maktabdan kelgan paytlarim shu televizorda Turg'un Alimatov dutorda tanovar kuyini ijro etayotgan vaqtlar ekan. O'zi umuman oiladan olib qaraganda bizani oila degani bizani mumtoz musiqalarga tarbiya sifatida ham qarashadi. Va shuni orqasidan o'sha eski xalq hofizlarimiz, xalq qarshilari har doim ularni ovozi bizani xonadonda yangrab turgan. Shularni ostida katta bo'lganmiz. Va o'sha payt Turg'un Alimatovni men eshitib, yuragimda boshqacha bir hissiyot paydo bo'lib qoldi. Bu inson kim, nima qanaqa so'raganimda uydagilar bu insonni chalishlarini, buyuk sozanda ekanliklarini ta'kidlashdi. Shundan keyin men u insonni men qidirishni boshladim. Va ulardan necha bo'lgansiz o'sha vaqt? 14 yoshda. Taxminan 14 yoshda. 14 yoshda. Shu payt men ularni qidirishga tushdim. Afsuski ular olamdan o'tgan ekanlar. Keyin baribir qidirganimda o'sha farzandlarni mana Alisher aka, Alisher akalar birga ijro etishgan ekan kuylarni. Va ichimda men shunaqa qattiq ahd paydo bo'ldiki, shu insonlarni topib, men ulardan mana shu dutor, tambur o'rganish sirlarini o'rganaman degan bir shunaqa paydo bo'ldi harakat. Va oldilariga kelgan vaqtim chal berdim, bularga ma'qul bo'ldi. Shundan keyin mana shukr shu paytgacha mana davom ettirib kelyapmiz. Ulardan men o'rganganim faqat tambur chalish, dutor chalish
bo'ldimas. Uni mayda detallarigacha e'tibor berib, nolalariga va hattoki sozlanishlarigacha mana shu e'tibor berilishi, uni qochirimlariga shuni menga o'rgatib kelyaptilar. Bizlarga ham ko'p yoshga kirishimizga sabab nima deganingizda, san'at bilan shug'ullanib yurganimiz uchun mana hozir shu yoshda ham bemalol gapirib o'tiribmiz, bemalol chalib o'tiribmiz. Shuning uchun bizlarni ketadigan kelayotgan san'atchilarimizga shunaqa umr ko'rishga va umr ko'rishga muyassar bo'ladi. Haqlik. Buyuklik oddiylikda degan ibora aynan Turg'un Alimatov uchun tegishlidek xuddi. Hozir biz ustoz san'atkor haqlarida soatlab, kunlab gaplashishimiz mumkin. Voqealar, misollar ko'p, shogirdlar, professional ijodkorlar ham ko'p. Vaqtimiz biroz chegaralangan. Suhbatimiz so'ngida endi uchovingiz ijroingizda bir kuy eshitsak, so'ng suhbatimizni yakunlaymiz. Sozanda, bastakor,
pedagog, professor, O'zbekiston xalq artisti, buyuk xizmatlari uchun ordeni sohibi Turg'un Alimatov 2008-yil 86 yoshida nafas olishdan to'xtagan bo'lsa-da, u hali uzoq yillar xotiralarimizda, qalbimizda, ekranlarimizda yashaydi. Shu bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Har biringiz biz uchun qadrlisiz. Unutmang.